Aziz yurttaşlar, payvandlash bo'yicha mutaxassislar zudlik bilan kerakmi? Shirit men ilovasidan foydalaning. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta bazasi to'plangan. Xodimlarning so'rovnomalari va sharhlari bilan qulay dastur muammoni bir necha daqiqada hal qilishga yordam beradi. Dasturni yuklab olish uchun silkani opisaniya va kommentariyadan olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda Shavkat Mirziyoyev Linxiao bilan birgalikda quyosh elektr stansiyalarini ishga tushirdi. Gazprom dekabr oyida O'zbekistonga maksimal darajada gaz yetkazib bermoqda. Toshkentda daraxtlar kesib tashlanmoqda. Xorazmda yosh qizni guruh bo'lib zo'rlaganlarga sud hukmi o'qildi. Endi esa batafsil. Shavkat Mirziyoyev Linxiao bilan birgalikda quyosh elektr stansiyalarini ishga tushirdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev China Energy Engineering Corporation kompaniyasi vitse-prezidenti Bai Yun va China Gezhouba Group kompaniyasi boshqaruv raisi Lin Xiaodan bilan birgalikda Nishon va Qorovul bozor tumanlarida quyosh elektr stansiyalarini ishga tushirdi. Gazprom dekabr oyida O'zbekistonga maksimal darajada gaz yetkazib bermoqda. Bu haqda Rossiya kompaniyasi rahbari Aleksey Miller Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan uchrashuvda ma'lum qildi, deya xabar berdi RIA Novosti. Dekabr oyida O'zbekistonga sovuq kirib keldi. O'zbekistonlik do'stlarimiz va hamkasblarimiz O'zbekistonga gaz yetkazib berishni imzolagan shartnoma bo'yicha kunlik majburiyatlarimizni 2 barobarga oshirishni so'rashdi. Hozirda biz dekabr oyida O'zbekistonga texnik jihatdan mumkin bo'lgan maksimal hajmda yetkazib beryapmiz, dedi Miller. Toshkentda daraxtlar kesib tashlanmoqda. Aholi tomonidan suratga olinib, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilgan suratda Toshkentdagi Anhor kanali bo'yidagi ko'p yillik chinorlar kesilayotgani aks etgan. Ma'lum qilinishicha, ushbu daraxtlar yana bir qurilish loyihasi tufayli kesilgan. Poytaxt ekologiya boshqarmasi esa ushbu holat bo'yicha hozircha izoh bermadi. Xorazmda yosh qizni guruh bo'lib zo'rlaganlarga sud hukmi o'qildi. Joriy yilning aprel oyida Xorazm viloyatining Yangariq tumanida 2022 yilda 11 erkak, 2007 yilda tug'ilgan voyaga yetmagan qizni dastlab 2006 yilda tug'ilgan aytilgandi. Zo'rlangani haqida xabar berilgan edi. Qizni zo'rlanganlikda gumon qilingan 11 erkakning 4 nafariga nisbatan sud hukmi e'lon qilindi. Bu haqda viloyat sudlari ma'lum qildi. Shu yilning 1-noyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Yangariq tuman sudida fuqarolar JR, FR, OO va MSH larga nisbatan oid jinoyat ishini ko'rib chiqish bo'yicha sud jarayoni yakunlanib, sud hukmi e'lon qilingan. Ushbu holat jinoyat ishlari bo'yicha Yangariq tuman sudida yopiq sud majlisida ko'rib chiqilgan. Sud hukmiga ko'ra, fuqarolarga 2022 yilda jabrlanuvchi SHQ'ga nisbatan jinoyat kodeksining oldingi tahrirdagi 118 moddasi nomusga tegish 3 qismi A bandi va 119 moddasi jinsiy ehtiyojni zo'rlik bilan ishlatib g'ayritabiiy usulda qondirish 3 qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilgan fuqaro JRga 11 yil, FRga 11 yil, OOga 10 yil 1 oy va MSHga 11 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Birinchi instansiya sudining hukmi ustidan taraflar qonunda belgilangan tartib va muddatda Xorazm viloyat sudining apellyatsiya instansiyasiga shikoyat berish va protest keltirishga haqliligi ma'lum qilinadi, deyiladi xabarda. Ammo viloyat sudlari bu jinoyatda dastlab 11 kishi ayblangan bo'lsa-da, nega aynan 4 nafar shaxsga nisbatan jazo tayinlangani, qolgan shaxslarga jazo qo'llangani yoki qo'llanmagani haqida ma'lumot bermagan.